karomat bor narsami agar bor bo'lsa uning nima ekanini tushuntirib bersangiz bismillah vassalotu vassalam ala rasulloh karomat bor narsa biz ahli sunna val jamoa aqidasida karomatlarni isbotlaymiz karomatni isbotlaymiz o'zi karomat u nima buni yaxshi tushunib olishligimiz kerak karomat har xil bo'ladi birinchisi karomatul amma deyiladi um umumiy karomat bu karomat butun masalan insoniyatga berilgan karomat alloh taolo aytadiki aytadiki q karromna bani adam biz odam bolalarini mukarram qildik olloh odamzodni mukarram qilganligini bir isboti mana shu suratda yaratganligi biz insonni go'zal suratda yaratdik go'zal suratda yaratganligi va insonga butun mavjudotlarni xizmat qildirib qo'yganligi otlarni minib yuramiz eshaklarni minib yuramiz ot minib yurish eshak minib yurish ham bir karomat o'zi aslida bu eshak agar olloh bo'ysundirib qo'ymasa tishlab odamni bir tepib og'nab tashlaydi umuman minaolmaysiz man kuchukn minib ko'ringchi mina olasizmikan masalan yoki sherni yo'lbarsini borib miningchi min minolmaysiz qayta qochadi odam ko'rsa aslida o'zi eshak ham shunday gap kuchli ham u bo'ridan kuchli u eshak masalan alloh taolo bo'ysundirib qo'ydi tuyani bo'ysundirib qo'ydi indamay yosh bola ham yetalasa yetalab yuraveradi fel masalan yetalanib yuraveradi katta katta yuklarni ustiga bosadi bu karomat bularni hammasi alloh taolo odamlarni mana samolyotlarda uchiryapti bu karomat bu olloh mukarram qilganligi bu alloh taolo mukarram qilganligi uchun shunday oyni quyoshni bizga xizmat qildirib qo'ydi havoni shunday mo'tadil qilib qo'ydi butun koinotni bizni hayotimizni yashashligimiz uchun qulay qilib berganligini o'zi bir karomat bu karomat karomatul amma deyiladi butun hamma odamlarga berilgan karomat keyin undan keyin karomatil xossa bor xos karomat bu faqat mo'min kishilarga berilngan karomat mo'min bo'ldingizmi bu allohni karomati bu olloh ikrom qildiki sizni mo'min bo'ldingiz mana olloh nasib qildi mo'min bo'ldingiz mo'min bo'lishligimizni o'zi bir katta karomat qancha qancha odamlar butparast bo'lib adashib bir yurgan bir holatida olloh va taolo sizga iymon berdi tavfiq berdi hidoyat berdi mana bu katta bir karomat bu mo'minlarga berilgan holat bu karomat mo'minlarni ichida yana ham ba'zilarini ko'proq karomat qildi xuddiki bu aytsak ta'bir joiz bo'lsa haligi deydi yuqorisi pazi keng bo'ladi tepaga chiqqan sari torayib boraveradi karomat doirasi karomat doirasi torayganligi mo'minlarga o'tib bir toraydi mo'minlarni ichida ham mo'minlarni ichida ham sahobalarga bergan karomati alloh taoloni yana ham bir torroq doira yoki undan saltoyrog'ini olsak masalan ulamolarga mo'minlarni ichida taqvodorlariga bergan karomati undan keyin sahobalarga bergan karomati undan keyin asara mubasharaga ke bergan karomati hatto hayotligida sen jannatisan deb qo'ydi alloh taolo ularga bu katta bir karomat bu mana bu narsa alloh taoloni na bergan karomati va payg'ambarlarga bergan karomatni endi gapiring tugamaydi eng katta karomat alloh taoloni ikromi bu payg'ambarlarga berilgan uh, karomatlari ba'zi bir kishilarga odamlar or bu umumiy holatda gapirdik hozir endi odamlar ichida ba'zi bir kishilarga ta alloh taolo xossatan mana shu odamni qo'lida ba'zi bir g'ayri oddiy ishlarni ko'rsatadi yani ana shu ko'rsatishligini o'zi unga bo'lgan karomat masalan ba'zi bir odamlarni o'ligi chirimaydi bu bir karomat o'likni chirimasligini o'zi bir karomat yoki ba'zi bir odamlarga Ta alloh taolo suvni ustidan yurg'izib o'tib ketgan holatlari bo'lgan masalan sahobalarda sad ibn abi abivaqo askarlar bilan birgalikda dijla daryosidan forslar bilan bo'lgan jihodda dijla daryosidan shunday ot bilan yugurib o'tib ketgan ya'ni ot bilan suvni ustida yugurib o'tib ketishligi bu karomat bu alloh taolo karomatni ko'rsat umar roziyallohu anhuga ko'rsatgan karomatlari ba'zi bir solih kishilarga bo'lgan karomat eshakday kelishda eshak bo'lib qolgan yo'lda keyin allohga duo qilganki ey robbim shu eshagimni tiriltirib tırı bergin manzilimga yetib olayin deganda de, eshagi tirilgan ekan keyin yana minib borib uyiga borgandan keyin bolalariga aytganki eshakni ustidan narsalar tushiringlar u o'lgan degan bolalar borib narsalarni olsa eshak yiqilgan bu ham bir karomat bu alloh olloh va taolo mana shunday karomatlarni ko'rsatadi ba'zilar e, aytishadiki payg'ambarlarga bergan ollohni karomati mo'jiza deyiladi payg'ambarlardan boshqalarga bergan ollohni karomatini karomatul avliyo deymiz mana bu karomati alloh taoloni o'zini do'stlariga o'zi yaxshi ko'rgan kishilariga berilayotgan narsalar ba'zi bir e, nimalarda masalan qurtubiyda keladi qurtobada e, ispanlar bostirib kelgan paytda qochib chiqdim degan qochib chiqdim bir sahro joyga qochib chiqdim orqamdan otliqlar quvib keldi sahro joy tekis joy o'sha joyda o'tirib oldim yosindagi surani o'qib o'tirib oldim oyatni o'qib degan oldimdan otlar otliqlar o'tib otla ketyapti ko'rmaydi hech qaysi degan sahroda shunday tekis joyda o'tiribman <coughs> o'sha <coughs> joyda ko'rmay o'tib ketyapti degan hatto shu darajagacha e, ya'ni e, alloh taolo bir karomatini ko'rsatgan keyin ular borib qaytib ketishida qaytib ketishida bir biriga gapirib ketayotganligini eshitdimki bu bir shayton ekan shayton bo'lsa kerak haligi ko'zimizga ko'ringan deb aytib ketyapti ekan degan mana bu karomat alloh taolo o'zini do'stlariga bu ollohni yo'lida xizmat qilib yurgan kishilarga ulamolarga solih kishilarga ollohni toatidagi kishilarga beradigan mana bu ikromlari ko'p alloh taoloni juda ham tarixda ko'p bo'lgan yana ham bo'laveradi bu narsa yana bitta bilishligimiz kerak bo'lgan narsa shuki avliyolar kimlar o'zi biz karomatul avliyo deganda avliyolar kimlar avliyo degani puf kuf deb suvni teskari qizadigan odam deb tushunmaylik avliyo degani osmonga uchib ketadigan suvni ustida kovushi bilan yurib ketaveradigan odam avliyo mana shunaqa bo'ladi degani emas bu avliyo degani har bir mo'min taqvodor kishi vali bolade. kullu taqiy. Al vali degani u har bir mo'min taqvodor kishi vali bo'ladi alloh taolo allohu valiyul lazina amanu alloh taolo iymon keltirgan kishilarni valiysi olloh taoloni do'sti kim taqvodor mo'min kishi kim qanchalik darajada taqvoda va iymonda cho'qqiga chiqqan sari ollohni viloyati unga kuchayib boraveradi buni eng cho'qqisi payg'ambarlar payg'ambarlardan keyin sahobalar sahobalardan keyin uni atbolari mana shu yo'lda yurgan odamlar kimda kim agar rasulullohga qanchalik to'g'ri ergashsa shunchalik uni viloyati kuchli bo'lib boraveradi biz viloyat deganda xuddi bir, e, misalize, bir kese, bu, digende, digende, kadem digende odam o'tiribdi valiymisan desa ha men avliyolardanman demaydi bir kishi yo bir g'orga borib bir ikki yil o'tirib kelsa o'sha yerdan valiyga aylanib ketdi bu degan gap emas bu viloyat degani alloh taoloni do'sti degani ollohni do'sti degani payg'ambarimizga qadamma qadam ergashadigan odam degani qanchalik darajada ergashish ixlos bilan ergashishlik mana bittasi ergashish bo'lsa bittasi ixlos mana shu ikkosi bir biriga qo'shilgan sari xuddi narvonni ikki chekkasidek bo'ladi bu bir tomoni ixlos bir tomoni rasulullohga bo'lgan ergashishlik bir tomoni bo'lmasa ham narvondan chiqaolmaydi odam mana shu ikkita narsa bilan odam qancha tepaga chiqqan sari o'sha karomati oshib boraveradi karomatni olloh va taolo mo'minlarga o'zi ko'rsataveradi ko'rsataveradi hozir ham karomatda turibmiz mana shu turishligimizni o'zi bir karomat solihlardan bir kishiga adashmasam shabiy rohimaullohga bo'lsa kerak hozir ismlari yodimda yo'q to'liq bir karomat ko'rsatib bering qanaqa ka karomatlar bo'ladi deganda o'rnilaridan turib bir yurib turib qaranglar shuncha gunohim bilan yurishimni qaranglar bemalol yuribman gunohlarim bilan degan ekanlar haqiqatdan ham karomat bu alloh taolo shuncha karom gunohlarimizni satr qilib alloh taolo bizni gunohlarimizdan hich chiqmaydigan qilib qo'yganini o'zi bir karomat ahsanallohu bina shoir aytgani kabi olloh bizga shunchalik qanchalik yaxshilik qildiki bu yaxshiligi shuki xatolardan hid chiqmaydi agar xatolarimizdan gunohlarimizdan hid chiqqanda bu hayot hamma joy sasib ketgan bo'lardi bu kiyimni ichidagi narsalar hamma joyda sasib yuborgan bo'laredi olloh taoloni karomatiki alloh taolo shunchalik bizga yaxshilik qildi alloh taologa qancha yaqin bo'lsangiz shunchalik alloh taoloni karomati oshib boraveradi bu karomat degani bismillah deb havoga uchib ketish degani emas bu karomat haqiqiy karomat alloh taologa qanchalik toat qilishlik bilan bo'ladi masalan bir ollohni do'stiman degan odam men karomat ko'rsataman hozir sizlarga deyolmaydi bu odam johil odam bo'ladi shunday desa qarab turinglar hozir karomat ko'rsataman deb bir narsa qilib bir kapidan masalan qush uchirib yuborsa bu karomat degani emas bu bu qiziq bu, bu polchilikni bir turi bu yo sehrgarlikni bir turi bu masalan bir odam havoga uchib yurgan bo'lsa bu karomat bo'lyapti havoda uchib ketyapti degani emas bu tush buyoqqa deyish kerak o'tirg'izib shariatdan gaplashish kerak agar shariatga muvofiq bo'lmasa u shayton bo'ladi u karomat bilan shaytonlarni o'rtasini ajratayotgan narsa mana shu shayton sehrgarlar masalan ko'rsatadigan maynavozchaliklar bor mana shu jinlar ham ko'tarib uchishi mumkin odamni masalan osmonga buni o'rtasini ajratadigan bizga narsa shariat agar shariatga muvofiq kishi bo'lsa unga bo'layotgan narsa karomat bo'ladi agar shariatga muvofiq bo'lmasa bir shaytoniy bir vasvosa bo'ladi allohu alam